Obunachilarimiz, oppoq Tiko so'raganga, yili 2000, motorlar qilingan, benzinni o'zida, salon qilingan. Orqa ko'rinishi. To'rtta balonimiz o'rtacha holatda. Obunachilar, motorlarni qilib qo'ygan. Endi nima qiladi? Yil necha dedingiz? 2000. Yili 2000. Summasi? Summasi ham 2000. Kami Summasi ham 2000. Kami bor. Bugungi necha pul so'radi? bor. 1600 so'radi aka. Mo'ljal qanaqa? Bo'l eshittir sanaydigan. Shunday qo'shsa beramiz. 650. Yo'q, jinday. 700. Ag'ini kelishib olamiz aka. 700. Ag'ini kelishib olamiz. Bo'ldi, o'sha gen qilib beriladi. Gen bo'ladi, любой hujjat. bo'ladi. Motorni Yo'q, muammo qilingan, yo'q aka. ходовой qilingan. Hamma yo'qda. To'rtta balon o'rtacha holatda, muammo yo'q. Faqat minsa bo'ldi. Minsa bo'ldi. Xohlasa metan qo'yib olsin. Agar o'zi qo'ymoqchi bo'lsa. Xo'p, oz-moz qo'shilsa beriladi. 150 ga bermadingiz. 1650. 1650 ga bermayapsiz. Yili 2000. Telefon nomerimiz 99lik 99lik 991 991 0836. 0836. Bozoringiz Qaysi kanal? bo'lsin. Avtonur 7 degan. Avtonur 7. Alo. Obunachilarimiz. Kanalga qo'yib beraylikmi? Nechiga yili? 97. 97. Butun mashina. To'rtta balon o'rtacha holatda. Родной ko'p joyi, faqat benzinni o'zida. Ichilarni ko'rishlari mumkin. Obunachilar, gapirib turgan joyimizda, ko'radigan joyingizda bittadan like bosib qo'ysangiz juda ham xursand bo'lamiz. Mashinani ko'rishlari mumkin. Buni summasi nechi, qancha? Buni 2000 dan ichida tushib beramiz ozgina. 2000 dan ozgina tushib beriladi. Bugungi bermaganingiz. 1550, 1600 ga bermayapman. 1600 ga bermayapsiz. Qancha qilib yuborsa berib yuborasiz? 19 ta, 18 ta, 19 ta hozir tayinlamagan holatda bo'lsa beraman. Mana shu holatda 18, 19 atrofida kelishsa bo'ladi. Bo'ladi. Bitta nasiyasi ham bor. Ozmoz nasiyasi bor. Beraman. Ha, imkon qilsa bo'ladi ekan, demak. Ha. Xo'p, telefon nomeringiz 90lik 564 564 55 74. 55 74. Ana uni ham qo'yib qo'yasizmi? Obunachilar, bunisini ham ko'rishlari mumkin. 99, butun motorlar qilingan. Ay, bu tomonga qarab yuraman. 94 yili, butun mashina, to'rtta balonimiz o'rtacha holatda. Orqa ko'rinishi. Taylar chirimagan. Ota, nechi pulga bermaysiz bu safar? Buni. Mana to'rovi ham xuddi shunday holatda. Yil necha dedingiz? 98 корейский. 98 Konditsionerlari bilan. Konditsionerlari bilan, корейский variant. Obunachilar, faqat benzinda. Benzinda, ammo Benzin. benzinda ham ekonomичный edi. Корейский. Ekonomический. 5 ta 100 100 ga bemalol yetadi. Bugungi pulimiz qancha bu? 22 ga kirdi bermadim, qo'shilsa beraman. 22 ga bermadingiz. Bir 100 atrofida qo'shsa Endi kelishamiz. kelishadigan joyi bor. Telefon nomeri 90lik 90lik 564 564 55 55 74. 74. Obunachilar, zarurat bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Gen qilib beriladi sizda Gen doim. qilib beriladi. Oz-moz Ходовой, o'tib motor, beriladi. hamma yoq joy-joyida. Ozgina o'tib beraverasiz. Kelishamiz. Bo'ldi. Yetmay qolgan joyiga imkoni bor a sizda doim. Ota, sog' bo'ling, bozoringiz bersin. Xo'p. Kanalga qo'yib beraylikmi, yigitlar? Nechiga yili? 2003. Yana bitta Tiko'yimiz. Benzinni o'zida, motor qilingan. To'rtta balonimiz o'rta holatda. Salon qismlari ham o'rtacha. Suyagi butun. Gen qilib beriladi. Bugungi pulimiz qancha bo'ldi bugungi? Bugun qilishgani yo'q. Bugun bo'lmadi. 2,5 so'ralyapti. Mo'ljal qanaqa endi? Mo'ljal shu 2300 bo'lsa beraman naqdga. 2300 bo'lsa naqdga beriladi. Xo'p, obunachilar, suyagi butun, motorlar qilingan, ходовой bor, korobka 5 talik. Korobka 5 talik. 2300 mo'ljal beriladi. Telefon nomeri 90lik 90lik 057 057 0508. 0508. Bozoringiz bersin. Buni ham qo'yaylikmi? Nechi yili? 96. 96. 96. Suyagi qanaqa ekan? Oldi aka, ishqab nima bo'lmagan, og'ir udar bo'lmagan, fonli sepilgan mashina. Fonli sepilgan, Aha, og'ir udar bo'lmagan. Yo'q, bo'lmagan. Buni puli qanaqa ekan? Buni aka 800 dan o'tib beramiz. 8 dan o'tib beriladi. Puliga yarasha mashina. Obunachilar, ular minsa bo'ladi. 800 ga yarasha mashina. Dokument qanaqa ekan uni? Dokument general qilib beriladi. Gen qilib berilaveradi. Necha pul so'radi bugungi? Dokumentlari bor. Dorisi nima? 2000 yili necha dedingiz? 96 dedingiz. Bugungi qancha so'radi? Bugun aka 650 qilishdi, bermadim. 700 atrofida. 700 ga bo'lsa baraka. 700 ga bo'lsa baraka qilinadi. Telefon nomerimiz? 95lik 95lik 374 374 50 0 50 0 0. 0. Bozoringiz bo'lsin.